Xitoy kommunistlarining Sharqi Turkistondagi atalmış tarbiyalash markazi nomidagi turmalarda ishlaydigan Uyg'urlarning Xitoylar tomonidan nazorat qilinganligi bildirildi. Eng yangi uchurlarga asoslanganda Uyg'ur saqchilarga tapancha va qurol berilmaydi, uyiga qaytishiga, hatto lagerlardan sirtqa chiqishiga ruxsat qilinmaydi. Mahbuslardan hech farqi bo'lmagan Uyg'ur ma'murlarining bularga qarshi chiqsa turmaga qamildiganligi aniqlandi. Türkiye'deki Süleymaniye cemaati Şarkı Türkistan'da milyonlagan Uyg'ur, Qozoq ve başka musulmonlarni lagerlarga qamab, ularning farzandlarini assimilyatsiya qilayotgan Xitoyga yaloqchilik qildi. Islomga xizmat qilayotganligini jar solgan bu jamoatning Istanbulning markazida o'tkazilgan O'rta Osiyo temasidagi Xitoyni tashviq qiladigan yarmankada turklarning chidirining beshiga Xitoy bayrog'i isib qo'yishi diqqatni tortdi. Xitoyning Shanxay shahrida metro bekiti yenida orqama-orqa portlash yuz berdi. Voqeada nurg'un avtomobil vayron bo'ldi. Voqeaning sababi va portlashda o'lgan yaralanganlarning soni oshkorlanmadi. Bu ishni yoshirishga tirishgan Xitoy doiralaridan bu haqda hech qanday bayonot berilmadi. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev Saudiya Arabistonlik jurnalist Jamal Khashoggining o'limi sababli jiddiylashgan Turkiya va Saudiya Arabiston munosabatlariga yarashtirish rolini o'ynash uchun Saudiya Arabiston rahbarlarini Qozog'istonga taklif qildi. Reuters agentligi Nazarboyevning Erdo'g'an bilan yaqin munosabati borligiga diqqat qildi va Qozog'istonning ikki davlat orasida yarashtiruvchilik rolini o'ynaydiganligini bildirdi. Afg'onistonning g'arbidagi Farroq shahrida davlat ma'murlari va yuqori darajali harbiy amaldorlar o'ltirgan tikuchar aeroplan nachar havo rayi sabab tushib ketdi. Aeroplandagi 25 kishidan hech kim saqlanmadi. Afg'oniston armiyasi bu tikuchar aeroplandagi 25 kishining hammasining o'lganligini e'lon qildi. Igilinishcha bu tikucharga yuqori darajali amaldorlar va harbiylar o'ltirgan ekan.